Biz bu san programmamızga albatta intayin qimmatli bo'lgan bir mehmonimizni studiyarimizga taklif qildik. U bo'lsa-mu yosh yetilayotgan tirishchan naqshchimiz Adila Abdumit. Adila, qaşalımız. Aldı bilan ekran aldırıp görmənlərə özünüzdən salamını yol etken bolsunuz. Salam ekran aldidagi ko'rinman do'stlar. Naqshi do'stonlar Adila Abdumitdan hammalarga otiq salomlar bo'lsin. Undaq bo'lsa Adila, bugun aş bu hayat nomli naqshini programımız aytib bersangiz qanday bo'lar? Albatta bo'ldi. Menmi bak yaxshi ko'rib anglayman, ham yili hammi o'zim yaxshi ko'rib aytaman. Mush umlik sadasi programmasi orqali bu hayot degan naqshamni qayta shu vaqtdagidek sizlarga o'rinlab berdim. Bo'ldi, undaq bo'lsa, marhamat. Parlig'an umid nuri sana hamon kulib boqur, sana hamon kulib boqur. Undaq bo'lsa, musobaqaning natijasi qanday bo'ldi oxirida? Do'stlik birinchi, musobaqa ikkinchi degandek, biz do'stlikni birinchi o'rin qo'yib turib, nayt yaxshi hamkorlashib mashq qildik. 4 taqlaydigan chaqda tushib ketib qoldim. Yaqinda yangi taqtilgan naqsham, tag'guli degan usullik naqshamni olib keldi. Ishga tag' arasida uni qopdi qarlayli. Ishga tag' arasida uni qopdi qarlayli. Ko'ylar ko'yiversin, tortmaydi ko'ngil mayli. Ko'ylar ko'yiversin, tortmaydi ko'ngil mayli. Albatta, yuqoridagi tilaklaringizniki bolduroq amalga oshishiga tilakdoshmiz Adila. Ishlaringiz ham o'ngishli bo'lsin, yo'lingiz ham nurani bo'lsin. Rahmat, sizlarga rahmat. Xo'sh, ekran oldidagi suyumli ko'rman do'stlar. Shunday qilib, Umlik sadasi programmamizning bugungi soni mushada oyoqlashdi. Biz keyingi son programmamizni ko'rishaylik. Omon bo'linglar, salomat bo'linglar. Xayr xo'sh.